Endi jamoalarni hozirgi holatidan kelib chiqib taxmin qilamiz. 3-1 Barsa yutsa kerak. Ikkala jamoani muxlisi emasman, lekin chiroyli o'yin tarafdoriman. Hozirgi holatda sport formasini hisobga olgan holda, manimcha, 2-1 ga Barselona yutadi. Hozirgi sport formasidan kelib chiqadigan bo'lsak, Barselona yirik 3-0 hisobida g'alaba qozonadi. Katta ehtimol, 3-1 Barselona yutadi. Real Madrid yutolmaydi. Barsa yutadi. 2-0. Har doimgidek Barselona g'alaba qozonadi. Hisob 3-1. Shiddatli o'yin kutaman man, lekin baribir oxir oqibatda Barsa g'alaba qozonadi deb o'ylayman. Hisob 2-1. Barselona, Real Madrid 4-2. Kubok finalida Barselona va Real asosiy vaqtda va qo'shimcha taymlarda durang qayd etiladi. Penaltilar seriyasida hayronman, kim g'alaba qozonadi. Menimcha, Chesniyni imkoniyati ko'proq, chunki u zo'r formada, Kurtua oxirgi payt xatolari ko'paydi. Lekin penaltida bilib bo'lmaydi. Real finallarni yaxshiroq o'ynashi ham bor gap.